Endi yashil energetika mavzusidan xuddi quyosh va shamol energiyasi kabi trendga chiqqan IT sohasiga e'tibor qaratmoqchimiz. 6-7 yil ilgari 100 million dollarlik eksport zabt etib bo'lmaydigan davondek ko'ringan bo'lsa, bugun bu natijalar bizni qoniqtirmaydi. Endigi maqsad milliard dollarlik eksport. Bu uddasidan chiqsa bo'ladigan ko'rsatkich demoqda xorijlik ekspertlar. Masalan, bugungi kunda mamlakatimiz IT-shniklar oilasi 22500 kishilik katta jamoaga aylandi. O'sish shiddat bilan davom etmoqda. Eng muhimi, prezidentimizning tashabbusi bilan mamlakatimizni mintaqaviy IT xatga aylantirish vazifasi qo'yilgan. Sohada erishilayotgan kosmik natijalar esa bizni mana shu tashabbus ijrosiga tobora yaqinlashtirmoqda. Bir necha yildan buyon an'anaviy tarzda o'tkazib kelinayotgan axborot kommunikatsiya texnologiyalari haftaligi ham bu yo'nalishdagi ishlarning jadallashishiga turtki bermoqda. Joriy yilning 24-27 oktyabr kunlari bo'lib o'tgan ICT Week Uzbekistan 2023 haftaligi ham IT eksport ko'rsatkichlarini oshirish, xorijiy investorlar bilan samarali hamkorliklar o'rnatish uchun o'ziga xos platforma vazifasini o'tadi. Haftalik tadbirlari doirasida yurtimizga ko'plab xorijiy mamlakatlardan ekspertlar hamda kompaniyalar rahbarlari tashrif buyurishib, o'zaro hamkorlik aloqalarini yanada mustahkamlash yuzasidan kelishuvlarga erishildi. Ular O'zbekistonning IT sohasidagi tashabbuslarini qo'llab-quvvatlashini bildirishmoqda. Bugun global IT bozorida yangi O'zbekiston brendi ommalashmoqda. Masalan, Britaniyaning Emerging Europe kompaniyasi asoschisi hamkori Andrew Warbelning fikricha, O'zbekiston IT bozorida qisqa muddatda katta sakrashga erisha olgan mamlakat. You know, it's time to explore new destinations. Bilasizmi, yangi yo'nalishlarni kashf etish vaqti keldi. Ko'pchilikda yaqin yillargacha O'zbekiston haqida tasavvur oz edi. Bugun global IT kompaniyalar ko'rmoqda. Mamlakatning imkoniyati qandayu, iste'dodlar qancha. To'g'risi, ishonish qiyin. Qisqa vaqt mobaynida katta yutuqlar va o'zgarish. O'zbekistonning IT sektori mega super darajada yuqorilayapti. Buni eksport ko'rsatkichlari ham tasdiqlaydi. Bu esa so'zsiz sohaga bo'lgan prezident darajasidagi yuksak e'tibor va e'tirof natijasi. Qarang, respublikaning barcha hududlarida IT maktablari, IT parklar, IT markazlar va kompaniyalar tashkil etilyapti. Demakki, mamlakat yetakchisi o'z vaqtida oqilona qarorlar qabul qilgan. Bugun O'zbekistondagi IT muhiti har bir investorni o'ziga magnit kabi tortadi. Bu aniq. Biz yurtingizdagi ko'plab tashkilotlar bilan hamkorlik qilib kelmoqdamiz. Endi esa individual startaplar bilan ishlamoqchimiz. Chunki ko'rdikki, loyihalar ko'p. Ularni moliyalashtirish kerak. Aynan ushbu tadbir davomida ikkita startap meni hayratda qoldirdi. Biri yosh tadbirkor qizning loyihasi. Bu ayollarni ko'krak bezi saratoniga qarshi kurashishda yordam beradigan ilova. Bu ajoyib. Har yili dunyo bo'ylab 250 dan ortiq startapga investitsiya kiritayotgan Plug and Play kompaniyasi ham O'zbekistonda o'z ofisiga ega. One year ago we opened our Uzbekistan. Bir yil avval O'zbekistonda ilk ofisimizni ochdik. Maqsad startap ekotizimiga ko'mak berish, O'zbekistonni markaziy Osiyoning IT markaziga aylantirish. Bugun O'zbekistonda IT sohasi juda yaxshi rivojlangan. Bu yerda ko'plab outsourcing amaliyotlar bajariladi. Startaplar soni ham yildan yilga oshib boryapti. Raqamli texnologiyalar vazirligi va IT park bilan birgalikda soha tadbirkorlarga, ularning startaplariga ko'mak berish, IT mutaxassislarni xalqaro darajaga olib chiqish ustida ish olib boryapmiz. Maqsadimiz 2023 yilgacha mamlakatingizda unicorn, ya'ni bozor qiymati 1 milliard dollarlik startaplarni paydo bo'lishi uchun zamin yaratish. Saudi Arabistonining nufuzli Ejada Systems kompaniyasi bosh operatsion direktori Ahmed Atif Bashirning fikricha, O'zbekistonning muhim yutuqlaridan biri bu demografik ko'rsatkichlardir. To develop services and IT services. IT sanoatini rivojlantirishda prezidentingiz barcha yo'llarni ochayapti, infratuzilma va muassasalar qad rostlayapti. Qulay sharoitlarni yaratib beryapti. Birgina IT korxonalari uchun soliqning bekor qilinganining o'zi har bir xorijiy investorni o'ziga jalb qilmasdan qolmaydi. Yana bir afzallik demografik ko'rsatkichlar. Yurtingiz aholisining aksariyat qismini yoshlar tashkil etadi. Shundan kelib chiqib aytishim mumkinki, sizda mustahkam poydevor bor. Shuningdek, IT ekotizimi ham yaxshi. IT institutlari, akademiyalarning rivojlanishi bu jarayonni yanada tezlashtiradi. Demakki, jarayon bo'lsa, natija ham bo'ladi. Birgina ICT Week'ni olaylik.
juda muhim haqiqiy imkoniyatlar maydoni. Bu yerda biz O'zbekistonning ochilmagan qirralari, salohiyati, biznes istiqbollarini o'z ko'zimiz bilan ko'rdik. Davlatingiz bilan hamkorlik qilish biz uchun sharaf va bu ikki tomonlama manfaatli bo'ladi deb o'ylayman. Mamlakatingiz Markaziy Osiyoda IT hubiga aylanishga intilmoqda. Ishonchimiz komilki, soha davlat darajasida qo'llab-quvvatlanayotgani va prezidentingizning IT ga qaratayotgan niyati bori bilan yaqin kelajakda salmoqli yutuqlarga erishish mumkin. AQShning High Point Technologies kompaniyasi biznesni rivojlantirish bo'yicha rahbari James Walker O'zbekistonni hamkorlik uchun eng yaxshi mamlakat deb biladi. We have an existing partner that has relationships here. O'zbekistonda bizning ko'plab sheriklarimiz va mustahkam aloqamiz bor. Mamlakatingizning yuqori salohiyati va infratuzilmasi bizga juda ma'qul. Markaziy Osiyoning IT hubiga aylanib borayotgan O'zbekiston bilan bugun ko'pchilik hamkorlik qilishni, sarmoya kiritishni xohlaydi. Chunki barchasi ishonchga asoslangan. Biz ham yuqori salohiyat ko'ryapmiz va hamkorlik uchun eng yaxshi mamlakat deb ayta olamiz. Hozirda IT borasida ko'plab shartnomalar imzoladik. Bilasizmi, bizni mamlakatingizga jalb qilayotgan omil bu prezidentning sohaga qaratayotgan yuksak e'tibori. Ayniqsa kadrlar masalasidan, chunki sifatli kadr butun dunyodagi eng katta muammolardan. Shu sababli ham prezidentingiz aynan IT ta'limiga e'tibor qaratayapti, imkoniyat yaratayapti. Buning samarasini esa bugun o'zbek IT mutaxassislarining jahon reytingida yuqori o'rinda turgan top gigant kompaniyalarda ishlashda ham ko'rsak bo'ladi. Bu esa juda ajoyib, hayratda qoladigan natija. Demakki, to'g'ri tashabbuslar ilgari surilyapti. Demakki, tarmoq to'g'ri yo'lda. Pokistonning Coppersoft kompaniyasi bosh direktori Tariq Mehmudning fikricha, O'zbekiston IT tarmog'ida aniq strategiyaga ega va bu borada ko'plab mamlakatlarga namuna bo'la oladi. As you ask why we are going to have a business here in Uzbekistan for the IT? Nega aynan O'zbekistonni tanladingiz deb so'rashsa, men o'ylamasdan shiddat bilan rivojlanayotgan va yorqin kelajakka intilayotgan davlatligi uchun deb javob berman. Chunki bugun prezidentingizning bu sohaga berayotgan e'tibori va yaratilayotgan imkoniyatlar nafaqat meni, balki har bir investorni o'ziga jalb qilishi shubhasiz. O'zbekiston IT sohasida biznes va IT ta'limiga katta e'tibor qaratyapti. Bu esa soha yanada kuchayadi degani. Mamlakatingiz rahbari IT da yuqori potensialni ko'ryapti va bu to'g'ri. Bilasizmi, O'zbekistonda yana hech qaysi davlatda yo'q narsani ko'rdim. Bu IT da yutuq erishayotgan yoshlar prezident tomonidan 100 ming dollargacha mukofotlanyapti. Shubhasiz, bu har bir yoshga motivatsiya beradi, o'z ustida ishlashga undaydi. Natijada esa bugunning talabi salohiyatli kadrlar ko'payadi. Mana bu aniq strategiya. Pokistonda ham bu borada O'zbekistondan o'rnak oladigan jihatlar bor. Mana biz nima uchun O'zbekistonni yaxshi sherik deb bilamiz.